assalomu alaykum dunyo xabarlari kanaliga xush kelibsiz agarda siz kanalimizda yangi bo'lsangiz podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang bugungi dasturimizda samarqandda 2021 yilda is gazi va havo gaz aralashmasining chaqnashi oqibatida qancha odam halok bo'lgani ma'lum qilindi 2021 yil samarqand viloyatida 12 ta holatda is gazi va havo gaz aralashmasining chaqnashi bilan bog'liq noxush holatlar qayd etilgan uning oqibatida is gazidan 17 nafar chaqnashdan 1 nafar fuqaro vafot etgan bu haqida viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i ilhom ismoilov bilan bo'lib o'tgan matbuot anjumanida ma'lum qilindi shuningdek 18 nafar fuqarodan 4 nafari is gazidan o'n to'rt nafari chaqnashdan jabrlangan o'tgan yilgi is gazidan zaharlanish bilan bog'liq holatlarning tahliliga ko'ra ikkita holatda turmushda gazdan foydalanish qoidalarini qopol ravishda buzilishi natijasida sodir bo'lgan ya'ni gaz qozonlarining mo'risini uning poli ostiga ulab undan isitish maqsadida foydalanmoqchi bo'lgan yoki gaz konfortkasini yoqqan holda nazoratsiz qoldirgan undan isitish maqsadida foydalaningan ikki ming yigirma birinchi yil o'n ikkinchi yanvar kuni katta qo'rg'on shahri go'zal mahallasida qozoqqovul qishlog'ida sodir bo'lgan achinarli holatda xonadon egasi gaz kotelning mo'risini uyning poli ostidan ulab undan isitish maqsadida foydalanilganligi sabab bo'lgan bundan tashqari uchta holatda qo'l bola isitish pechlarning mo'rilarni tozalanmasligi chala yonish oqibatida zaharli kimyoviy birikmalar xonadonning ichiga yig'ilishi va is gazidan o'tkir zaharlanishga sabab bo'lgan o'tgan yilning o'n sakkizinchi oktyabr kuni narpay tumani narpay mahallasida sodir bo'lgan baxtsiz hodisada ana shunday holat sabab bo'lgan ikkita holatda esa ikkita holatda esa turmushda gazdan foydalanish qoidalarini qo'pol ravishda buzilishi ya'ni tabiiy gaz tarmoqlariga noqonuniy ulanish yoki belgilanmagan rezina shlanglaridan tabiiy gaz tarmog'ini tortish holatlarida is gazidan zaharlanish holatlari qayd etilgan shuningdek havo gaz aralashmasining chaqnash bilan bog'liq holatlarning aksariyati aynan suyultirilgan tabiiy gaz balonlarini texnika xavfsizligi qoidalariga amal qilmagan holda foydalanish sabab bo'lgan ilhom ismoilovning ta'kidlashicha ikki ming yigirma ikkinchi yilning o'tgan davri mobaynida is gazidan zaharlanish va havo gaz aralashmasining chaqnashi bilan bog'liq baxtsiz hodisalar qayd etilmagan sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi dunyo xabarlaridan uzoqlashmang kanalimizga obuna bo'ling layk bosing va kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring